Ассалому алейкум, мухтарам мухлис. Сиз билан сиз ҳамеша кутадиган канал Турфа Оламнинг. Мавзуни ўқиб ҳайрон қолгандирсиз, аммо бу факт. Демак, севимли каналингиз Турфа Оламнинг ҳозирги сондаги ролиги орқали биз сизнинг эътиборингизга. Навбати билан 3 ака-укага турмушга чиқиб, бутун бир мамлакатни бошқарган Малика ҳақидаги сиз ҳали эшитмаган тарихий маълумотларни тақдим қиламиз. Мархамат, томоша қилинг. Antik davr tarixi shu darajada chalkashliklarga va tushunib bo'lmas jirkanch nikohlaru shafqatsiz o'limlarga boyki, buni bir kun emas, bir oylab emas, ishonavering, balki yillab ham gapirish mumkin. Shu boisdan ham Gerodot tarix ulug' murabbiy deya o'zining bir qancha qaydlarida eslatib o'tgan. Endi mavzuni uni ichiga birgalikda kirgan holda sharhlashni boshlasak. Eramizdan avvalgi 173 yilda Misrni boshqarib kelgan Ptolemeylar sulolasining 5-chi vakili sanalmish Ptolemey 5-chi o'zining qizi Kleopatra 2-chini, endi bu yog'iga yanada diqqatliroq bo'lasiz. O'z qizi Kleopatra 2-chini o'zining o'g'li Ptolemey 6-chiga turmushga beradi. Tushungan bo'lsangiz, o'z o'g'lini o'z qiziga, ya'ni akasini tug'ishgan singlisiga uylantiradi. O'sha akasi xotin bo'lgan tug'ishgan singil ham buni qaranki, dabdabali to'ydan 9 yil o'tib, aniq sanalarda eramizdan avvalgi 164 yilda akasidan qiz tug'adi. O'sha qizga Kleopatra Teya deya ism qo'yadilar. Shu o'rinda qanaqasiga 173 yildan 9 yil keyin 164 yil keladi deydigan muxlislarimizga shuni alohida ta'kidlagan holda tushuntirishga harakat qilamiz. Eramizdan avvalgi yillar teskarisiga hisoblanadi. Xullas, Kleopatra Teya 14 yoshga endi qadam qo'yganda, ya'ni eramizdan avvalgi 150 yilda Suriyaning shohi Salavkiylar sulolasining vakili Aleksandr Balasga bir amallab erga tegadi. Ularni bu yonib turgan sevgiga to'la turmushidan bir o'g'il farzand dunyoga keladi. Unga o'ta yaxshi niyatlar bilan Antiox 6-chi Dionis deb ism beradilar. Eramizdan avvalgi 145 yilda esa Kleopatra Teyaning birinchi eri Salavkiylardan bo'lgan yana bir shahzoda Demetri Nikator bilan tushunadigan qilib aytganda akasi bilan bo'lgan jangda yengiladi va Nabatayaga qochadi. Xuddi shu Nabatayada Kleopatraning birinchi eri o'z akasining buyrug'iga ko'ra o'ldiriladi. Keyin esa akasining qotili Demetri Nikator ersiz tul qolgan kelinoyisi Kleopatraga uylanadi. Ularning bu turmushidan 2 nafar o'g'il Salak Filometor va Antiox Griplar dunyoga keladi. Eramizdan avvalgi 141 yilda Kleopatra Teyaning 2-chi eri sanalmish Demetri Nikator parfiyaliklar bilan bo'lgan jangda yengiladi va asir olinadi. Biroq, shuni unutmangki, u asir olingan bilan o'ldirilmaydi. Shu paytda aka-ukalarga erga tegish bo'yicha o'ta namunali va qo'shtirnoq ichidagi ezgulikka yo'g'rilgan tajribasi bilan xalq ichida ovoza bo'lgan Kleopatra Teya, 2-chi eri Demetri Nikatorning tug'ishgan ukasi Antiox Sidetga turmushga chiqib ko'radi. Ulardan esa Antiox 9-chi tug'iladi. Eramizdan avvalgi 129 yilda Kleopatra Teyaning 3-chi eri Antiox Sidet Parfiya shohi Frat 2-chi bilan bo'lgan jangda qahramonlarcha jon beradi. Parfiya shohi Frat 2-chi ham ukasini o'ldirgandan keyin asrlikdagi Salavkiylarning to'ng'ich Kleopatra Teyaning 2-chi eri Demetri Nikatorni ozod qiladi. Demetri Nikator ham asrlikdan ona vataniga qaytgandan keyin hech narsa bo'lmagandek akasi va ukasi qolaversa, o'ziga ham bir paytlar o'ta yuqori sifatli xotin bo'lib bergan Kleopatra Teya bilan qo'shilib yashab ketaveradi. Bu arada u xotin akasi Kleopatra Teyaning gapiga kirib, oldin Misrga hujum qilib ko'radi. Muvaffaqiyatsiz jangdan keyin esa kuchim yetib qolar, mag'lub bo'lib borsam xotinim Kleopatra meni o'rnimga yana bir ukamga turmushga chiqib qo'ymasin deb Damashqqa tomon qo'shin tortadi. Biroq uning bu yurishi ham omadsiz xotima topadi. Eramizdan avvalgi 125 yilga kelib, Kleopatrani joniga tegib ketgan va asir tushib ham o'lib ketmagan eri Demetri Nikator aynan Kleopatraning buyrug'iga ko'ra Sur shahri yaqinida o'ldiriladi.
keyin esa qonga va erga to'ymas Kleopatra. Taxt uchun o'z o'g'lini, ha, noto'g'ri eshitmadingiz. O'z o'g'li Salav Filometrni o'ldirib, kenja o'g'li Antiox Grip bilan birga Suriyani boshqara boshlaydi. Aslini olganda, antik davr solnomachilarining qayd qilishiga ko'ra, Antiox Grip yoshligi sababli davlatni asosan Kleopatra Teya boshqaradi. Ammo vaqt baribir o'z ishini qiladi. Tushunadigan qilib aytganda, Antiox Grip voyaga yetgandan so'ng er o'ldirish va erga tegish bo'yicha o'z davrining rekordchisi, onasi qaror chiqarish huquqidan mahrum qilinadi. Bu esa bag'ri tosh va shafqatsiz qonxo'r, shuningdek shahvatparast Kleopatra Teyani sabr kosasini to'ldiradi. Eramizdan avvalgi 121-yilda u Suriyani boshqarayotgan shoh o'g'li Antiox Gripni yo'q qilib, taxtni o'ziga qaytarib olish maqsadida unga o'ta kuchli zahar solingan may uzatadi. Nima bo'layotganini oldindan bilgan Antiox Grip onasi va otasining qotiliga o'sha o'zi uzatgan zahar to'la mayni majburiy ravishda ichiradi va tabiiyki Kleopatra Teya bu olamni o'ta uzoq davom etgan qiynoqlardan keyin tark etadi. Antiox Grip vahshiy onasining o'limidan keyin Salavkiylar sulolasini birlashtirib, uzoq yillar hukmronlik qilganini aniq ma'lumot o'rnida eslatib, roligimizga xotima yasaymiz. Ishonamizki, mavzuni sizda savol tug'ilmaydigan darajada bayon qila oldik. Turfa olamda qoling. Siz umuman eshitmagan tarixiy ma'lumotlar hal oldinda.